assalomu alaykum aziz do'stlar bugun sizlar bilan yana bitta kichkina veb sayt haqida gaplashib o'tamiz ushbu veb saytdan oldingi videodagi veb saytni xuddi o'zi ya'ni ogohlantirish o'sha gogohlantirishlar e, ehtiyotkorlik doim davr talab bo'lgan shu sababli o'zingizni qilayotgan har bitta ishingiz uchun faqat o'zingiz javobgarsiz ushbu ma'lumot faqat nima uchun informatsiya sifatida taqdim qilinmoqda shuni ham e'tiborga olsangiz yaxshi bo'ladi videolar kamayib ketganini asosiy sababi esa davlat ishida ishlayotganligim sababli biroz vaqt muammosi bor shu sababli videolar va ma'lumotlar soni sal kamaydi bu uchun uzr so'rayman albatta to ishga o'rganib olgunimcha ozgina vaqtcha shunday bo'lib turadi demak bugungi videomiz haqida ma'lumot berishni boshlaymiz Hozir amiz amiz ekan, shu veb saytimiz nomi birinchi ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'taylik ushbu veb saytda men akkauntimdan logot qilib chiqib ketaman ya'ni man ro'yxatdan o'tib bo'lganman shu sababli login qilib bemalol kira olaman sizlar esa ro'yxatdan o'tasizlar video ostida bo'ladi birinchi qatorga elektron pochta login uchun parol va pul chiqarish uchun parol, parol kiritasizlar va telegram yoki whatsapp yozib qoldirasizlar bundan tashqari pastdaa kodni kiritishni unutmanglar demak man akkauntimga kiraman login qilib xo'sh i bosamiz biz akkauntimizga kirib oldik ro'yxatdan o'tgan paytlaringizni o'zida ellik dollar bonus qilib beriladi xo'sh minimum depozit o'n dollarni tashkil qiladi minimal pul chiqarish ikki dollar haftai yigirma to'rt soat bilan aftada bemalol pul chiqarish mumkin yetti mission даа yettiy nol nolda yangilanar ekan minus ya'ni bizga nisbatan yetti soat keyinroq e, yangilanadi vaqti ohavola albatta video ostida bo'ladi telegram kanaliga bemalol obuna bo'lasizlar xo'sh bu yerdan endi pulni ishlash tartiblarini ko'rsatib o'tamiz manda hozir oltmish dollar bor missiyalar задания o'tamiz ya'ni missiya bajarish uchun xo'sh mana got to finish degan tugmani bosamizda har doimgidek bir xil vazifalar xo'sh bo'ldi bizni balansimizga pul o'tdi mana asosiy balansga o'tamiz oltmish uch yarim bo'ldi demak depozit qilish uchun biza depozit tugmasini bosamiz bizga albatta hamyon manzil beriladi ushbu hamyo manzilni koprat qilib olamizda o'zimizga kerakli bo'lgan bayn yoki boshqa platformadan depozit qilib balansimizni to'ldiramiz xo'sh demak hani, sün, iki, uçun, eken, o, üç, sage, dolar, ya'ni balansimizni to'ldirganimizdan so'ng biz daraja sotib olishimiz kerak bo'ladi Menda hozir vip 1 ochiq vip 2 uchun 105 dollar ekan. xo'sh 50 dollar bo'lsa-ya, 55 dollara depazit qilsangiz ga kuniga siz 10 dollardan daromad olib borar ekansiz vip uchda esa 210 dollar tashkil qiladi 160 dollar depasit qilsangiz kuniga 30 <laughs> dollar daromad olasiz xuddi shu tartibda davom um, etib ketaveradi depoзt qilgan paytingizda mana shu bitta tugmani bosasizlar uh, depazit mos bo'lgan paytda o'zi avtomatik ochilib ketadi bu yerda xo'sh ana endi darajalarni ko'ramiz ya'ni levelni ko'rdik endi biz referral kodimizni ko'rishimiz kerak Referral kod orqali qanday daromad olishimiz mumkin do'stlar taklif qilish orqali biz daromad olishimiz mumkin ushbu daromad orqali biz o'zimizni moddiy tomonni ta'minlaymiz va boshqa funksiyalarhi bajarishimiz mumkin bo'ladi ayniqsa chet ellik ya'ni investorlarni taklif qilish maqsad beraman agar sizlarda yetarlicha mablag' bo'lsa yaxshiroq bir kuchliroq chet e, el kanalini topib o'sha yoqqa reklama beriayurishni maslahat bergan bo'lardim chunki ular depozit qilgan paytda siz ham mazza qilib daromad olasiz chunki har bitta depozitdan o'n foiz sizga birinchi daraja uchun ikkinchi daraja uchun uch foiz va uchinchi daraja uchun bir foizni tashkil qiladi mana bu yerda ko'rsatib o'tgan hammasini detallari bilan tanishib chiqishlaring mumkin birinchi darajada qancha ikkinchi darajada qanchadan pul olishlaringizni ko'rsatib o'tgan buni uni qilib o' taklif etasizlar xuddi shu tartibda daromad olishlaring mumkin bo'ladi e, bu asosiy bo'lim bu yerda hamma funksiyalaringiz pul depozitlaringzgacha va pul chiqarishlaringiz parolni almashtirishlaringiz hammasi shu yerda bo'ladi bu sizlarga kerak emas lekin endi xo'sh biza pul chiqarishimiz kerak balansimizdan degan tugmani bosamizda birinchi qatorga biza suyuz di belgilaymiz keyin bu yerda umumiy miqdorda pulimizni ikki dollar belgilaymiz bu yerda keyin mana bu yerda parolimizni kiritamiz parolimizni kiritandizn so'ng mana bu yerda biz o'zimizni platformamizdagi akkauntimizdagi e, platformamizdan tron hamyonni olamiz xohlasangiz boshqa xohlamasangiz yana boshqani olasizlar farqi yo'q qaysi platformaniki bo'lishini faqat tron blokchainga e tegishli bo'lishi kerak xo'sh hamyo <laughs> maz kaa qilib выставить qildik endi komforga <laughs> tugmani bosamizda balansimizda pul chiqarishni tasdiqladik endi bir <laughs> necha soniyalarni kutamiz balansda pul kelib tushgandan keyin videomizni davom ettiramiz mana bu yerda pul chiqib ketdi ya'ni balansimizga pul kelib tushdi deb ko'rsatdi. <laughs> biroz kutamiz o'zi avtomat tarzda balans platformasidan <laughs> bizga sms keladi pul tushgan haqida xo'sh mana bizning balansimizga pul kelib tushgan 2 dollar kutish holatida turibdi ya'ni tasdiqlanishi kutish kerak mana bu eldi pul balansimizga pul kelib tushdi demak do'stlar bemalol ishonch ishonchli veb sayt vaqtinchalik lekin ishlash imkoniyati bor hozircha bemalol ishlashlaringiz mumkin bo'ladi yana shu narsani unutmanglarki ehtiyotkorlik davr talabi shu savolga ehtiyot bo'lishini tavsiya qilgan bo'lar edim keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling